Assalomu alaykum, uzoqda yaqin yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые подписчики. Bugungi mavzuimiz telefon obzor. Telefonimiz nomi. Сегодня наш тема телефон обзор. Bugungi do'stlar Redmi 9 modeldagi telefonni obzor qilamiz sekin-asta, xudo xolsa, qo'ldan kelganicha do'stlar. Yangi olingan telefon yozda chiqqan 2020 yil vipusk shu chiqqaniga sveti yashil zelyonli telefonni sekin asta ochamiz do'stlar Redmi 9 hoppale karobkasidan ochdik va telefonni ochib ko'rganmiz endi o'zimiz sizlarga ham karobkasidan ochib ko'rsatamiz Redmi 9 kamera yana bir bor ko'rsatib o'taman o'zini telefon holatida ham kamera 13 megapiksel akkumulyatori 5000 mAh ekran düğümü 653 mощный processor joylashgan telefonni tashqi ko'rinishi mana do'stlar ko'ryapsizlar kamera o'rtada uzun 4 tali kamera spichkalari bilan betlarda mikrofon va video zaps qilayotganda ham zvukka yaxshi olish uchun mikrofon qo'yilgan spetsialni bakovoylarda bir tomonda joylashgan gromka balandlashish pastlashish ovozlarni sozlash va o'chirib yondirish blokirovka knopkalari ham bakovoyda joylashgan tashqi ko'rinishi bilan ketyapmiz hozir naushnik audio uchun bu mana mikrofon hamda kichkinagina kolonka ikkalasi bir joyda joylashgan kolonka ham mощный zvuk normalni beradi do'stlar endi karobkani ichida shu aksessuarlardan bu naklenkalari qo'shimcha sim kartalarni chiqarish uchun skripkalari joylashgan bu zaryadni ustrosvasi aksessuarlar mana ikkasi bu USB kabeli shu do'stlar aka bular endi bu yerda turib turadi endi do'stlar telefonning ichki galereyasini ochib ko'ramiz telefon galereyasini ochamiz telefon xotirasi pamyati 32 GB ROM operativniy pamyati 3 GB telefon yaxshi tez va internetlar uchun ham juda yaxshi telefon ishlab chiqarilgan endi hozir biz настройкаga kiramizda va betlardan ko'rishni davom ettiramiz telefonni ichki holatlarini ko'rsatib o'tamiz o'zingiz ham ko'rib o'tiribsiz Redmi 9 model Android versiyasi 10 formatsiyalari kerak emas bizga shu do'stlar tak bu yoqdan endi kiramizda tak endi sizlarga kamerasini ko'rsatamiz mana tashqarida aytib o'tdim buni настройкаlarda ham ko'rishimiz mumkin hozir настройкасiga kiramiz mana bu yerda do'stlar mana sizlarga hozir oddiy yaxshi funksiyalarni tomoni boshqa telefonlarda ko'rsatilmagan atak buni medlinni замедленный videosi ham bor и video klip uchun ham bor отдельный mana videoga olish jarayonida misol bunday qilib qo'ysam mana video klip va video отдельный misol videoga olasiz buni yozasiz misol buni qo'ydingiz siz o'chirib turamizda atak yana bir funksiyasi bor ekan bu yerda men boshqa telefonlarda ko'rmagandim mana video uchun ham отдельный zaps ketdi mana
xulosa shunaqa ekanda. Video klip mana buni funksiyalari endi video kameradagi funksiyalar. Medlinli video, video klip, video, foto, portret, panorama, profi. Endi profi degani selfie yanaqalari holatda. Mana video klipda funksiyasi bor, ajoyib funksiyaga ega ekan misol mana sekin onlashtiradigan video klip degan da video olmoqchi bo'lsanglar, mana o'chin medlinni, medlinni, obichnaya bistroy, o'chin bistroy deyapti. Shularda ko'p funksiyaga ega ekan. Tak, mana yana bir funksiyasi bor ekan, mana misol biz videoga olmoqchi bo'lsak, misol har xil funksiyada misol o'zimiz tanlab olaveramiz ekan mana. Bu ham bir Redmi uchun bir yangilik bo'lsa kerak, bilmadim endi. Men ko'rgan telefonlar ichida bir funksiya boshqacha. Bu exclusive bir funksiya ekanda, endi bunda ham Redmi 9 da. Mana videoga olish bo'lsa, mana ko'ryapsizlar. Montaj o'zi prямой shakl berib, sol kollej har xil holatda berishi mumkin mana. Ko'rib turasizlar do'stlar. Bunday qilib zapsan bo'laveradi. Mana do'stlar, o'zingiz druzya, Redmi ning funksiyalari, eksklyuziv funksiya. Redmi 9 da. Mana ko'ryapsizlar do'stlar. Endi o'zim ham oddiy video olib hozir obzor qilib ketyapman mana. Funksiyalari bor ekan. Endi qiziquvchilar uchun, video blogerlar uchun ham bir yaxshi funksiya deb o'ylayman, do'stlar. Yaxshi Redmi. Yaxshi telefon ekan. Mana ko'rdinglar. Davom etamiz, do'stlar. Hurmatli do'stlar, o'zan druzya, bizni obzorimiz shu bilan yakun topadi. Olinglar, sizlarga ham maslahat beramiz. Budjetni hozirgi kundagi modni populyarni telefonlardan biri. Akkumulyatorlarga ham yaxshi ishlangan. Samsung glavniy akkumulyator. Ko'proq shu qiziqayotgan. Ko'pchilik uchun interesni akkumulyator bo'lib qolgan. Xullas, sizlarni keyingi videolarda ko'rishib qolamiz. Xohlasa yo'l yo'lakay. Albatta, yoqqan bo'lsa videomiz like, obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishamiz.